Sochini qarang. Yoshligidan, a? Ha, yoshligidan. Ha, mana bu sochni qaranglar, qizlar, qanaqa chiroyligini. Isming nima? Zarina. Zarina? Nechiga kirding, Zarina? 12 yoshga. 12 yosh. Молодец, qizim. Sochingni chiroyli qilib beraman, xo'p? Xo'p. Voy. Lekin qo'ng'iroqligi ham chiroyli-da. Odam bunaqa chiroyli sochni qilgisi kelmaydi, shunday tursa deydi. Вообще zo'r. Mana qizlar, bugungi klientim Zarina. Judayam chiroyli qiz ekan. Sochini qaranglar, qanaqa asal. После sini qo'yamiz. Olasiz? Aha. Menga sal effekt qo'yadigan bo'lsam o'xshamaydi. Ana Zarina, soching bitdi, qizim. Shu zo'r chiqibdi lekin. Bo'ldi. O'zingizniki olasizmi telefoningizni? Otib yubordim. Zo'r chiqibdi вообще. Soch ham bor ekanda. Uzunligini. Qanchada qildingiz buni? Uzunlik. Voy.